اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يعني ما نوصيشن ديكي إيه اللهم سين من بروارد يارمسن سيندن باشق إله يوب مني يردين خلق قلدين ومن سين قلين من بندين من من سينجا برغن وعدم دا وسينجا برغن أختم دا قادر بولغنم چه تروب من قلغن نرسلرمني يماندن سيني نامين بلن پناه دلين من menga ato qilgan ne'matlaringga iqror bo'ldim va yana gunohlarimga ham iqror bo'ldim. Meni gunohlarimni kechir, chunki sendan boshqasi gunohlarni kechira olmaydi. Muslimon o'z. Mana bu azizlar, sayyidul istig'for. Mana shu duoni ko'proq aytish kerak. Agar farzand umidida farzand ko'rmoqchi bo'lib yurgan oilalar farzand ko'rmayotgan bo'lsalar, er va xotin, kelin-kuyovlar tahoratli bo'lib yig'lab ko'zlariga yosh olib mana shu istig'forni ko'p-ko'p aytsinlar. Inshaalloh Alloh ularga farzand ato qiladi va bu farzandlarining quvonchi bilan xonadoni fayzi barakotga to'ladi. Qarzdorlar, bemorlar, hojatmandlar hammasi istig'for aytish kerak. Alloh sizu bizlarni istig'forimizni qabul aylasin. Muslimon o'z.